Odil, men ana va aytgan ishxonangga kirib chiqdim. U yerda ana u bola ishlamas ekan. Menimcha yolg'on takasim hujjat qilib qo'yishgan. Bu yerda uni hech kim tanimayapti. O'zingda-chi, nima bo'ldi? Yangilik bormi birorta? Ha, yaxshi. Menga qara. Men hozir bolnitsaga bormoqchiman. Yo'qolganlarning joyi eng yaxshi joyi. Faqatgina bolnitsa. U yerga ham borib, surishtirib ko'rish kerak. Ha, men hozir bolnitsaga bormoqchiman. Odil, senga o'zim qo'yaraman. Iya, qo'shaki. Qanday uchrashuv? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan? Yaxshi, o'zingiz tuzumsiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi yuribsanmi o'zing? Yaxshi. Esanoman chiqib oldingizmi? Chiqib oldik. Sharofatingiz bilan. Shu joylarga borishim peshonada bor ekanda. Ko'rib keldik. O'zing yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Bu kirib ketishimga seni ham hissang bor ekan, eshitdim. Rahmat, baraka top. Eshitdim hammasini. Qo'sh aka. O'tgan gaplarni qo'ying. Men o'sha ishlarni unutganman. Siz ham unuting. Ha, yo'q. Bo'ldi, bo'ldi, unutamiz. O'zing nima ish qilyapsan? Men shu bitta joyga ishga kirdim. Ishlayapman. Ko'z tegmasin, ishim yaxshi. Ishlab yuribman. Qayerga kirding? Sir bo'lib qo'ya qolsin. Mayli. O'zingga qara. Endi menga nisbatan ginalaringiz bo'lsa, unutganingiz ma'qul. Men hech kimdan gina saqlamayman. Lekin senga maslahatim, qaytib yo'limdan chiqma. O'zimga javob bera olmay qolaman. Eshitganmisan? Arslon o'ljasini ov qilishdan oldin kamida bir oy ko'ziga ko'rinmay turarkan. O'lja Arslon haqida umuman unutgandan keyin kutilmaganda qo'qqisdan hujum qilar ekan. Men ham o'zimni Arslonga o'xshataman. Meni unutishingni kutaman. Keyin bir yaxshi kuningda qo'qqisdan hujum qilib qolaman. Shuning uchun yaxshi kunlaringda mendan ehtiyot bo'l. Sen bilan hali temamiz yopilmadi. Sog' bo'l. Uf, yana boshlandi. Qachon qutulaman shulardan? Alloh jazosini bersin bularni. Odil, mana shifoxonaga keldim. Hozir bu yoqdan ham qarindoshingni surishtirib ko'raman. Agar biror yangilik bo'lsa, senga darhol xabar qilaman. Qo'sh? O'zingmisan? Zebo. Yaxshimisan? Qalaysan? Yaxshi. Nima qilib yuribsan bu yerda? Ha, bir ish bilan keldim. Ha. O'zingchi? Bu yerda o'qiyman, ishlayman. Yo'g'i? Ha. Yaxshi. Keyin o'tirib gaplashamiz. O'tiramiz-da. Ko'rmaysan hech qatta tinchlikmi? Uyiga ham bormayapsan. Yo'q bo'lib ketding. Ozgina muammo bo'lib qoldi o'zimda ham. 3 yil komandirovkaga borib keldim. Yana qamaldingmi? Bilasan-ku. Shunaqa bo'lib qoldi. Hali ham topalonchiligini qo'ymabsan-da. Ha, gapirma. O'zingchi borib turibsanmi? Ustozdan xabar olib turibsanmi? Ha, borib turibman. Hammalari yaxshi. Ha, yaxshi. Seni so'rashyapti. Uyga kelmay qo'yganingga hayron bo'lishyapti. Ha, boraman, boraman deb to'g'risini aytsam, chiqqanimdan keyin hali bora olmadim. Shu kunlarda borib kelaman. Lekin o'zingga ham men bir oq xalat yarashibdi. Rahmat. Shu yerda ishlab, shu yerda o'qiyapman. Ha, yaxshi unda. Zebo, seni xudoni o'zi yetkizdi menga. Aynan bitta ish bor edi. Qara, hozir bitta qizni qidirib yuruvdim. O'sha qizni topishga yordam bersang. Kim o qiz? Bitta tanishimni qizi. Men shu yerda travmatologiyadami, xirurgiyadami? Zebo, bilasan-u, kalta yeganlar, jarohat olganlarni shunaqa joylardan qidirish kerak bo'ladi.
Xo'p. Shoshma. Qara, mana shu qizni ko'rmadingmi? Bu qizni qayerdadir ko'rganman. Qayerda? Shu shifoxonadami yoki ko'chadami? Ha, bolnitsada ko'rganman. Lekin senga qayerda ko'rganimni aytmay qo'ya qolay. Voy. Nima deganing bu? Ne aytmaysan? Menga zarur deyapman-ku, shu qizni qidirib keldim men. To'g'risini aytaymi? Ayta qol, yuragimni sinmasdan. Ha? Morgda? Aniqmi Zebo? Shu qizmi? Juda ham o'xshaydi. Yana aniq bilmayman, lekin shu qizga o'xshaydi. Menga qara. Meni o'sha morgga olib kirib chiq. Men ishonch hosil qilishim kerak. Hammani ham kiradigan joy emas u. Nima deyapsan? Qanday qilib olib kiraman seni? Endi qo'ygin, oldindan xushyor qizsan. Bilaman seni xarakteringni. Endi bitta shuni o'xshata olmayman demagin. Kerak bo'lsa pulini ham beramiz. Yo, men eplay olmayman. Bu ishlarga meni aralashtirma, qo'y. Boshim baloga qoladi. Menga qara, morking qayoqda o'zi? U naryoda. Tur, yur, meni olib bor. Yaxshilikcha so'rab ko'ramiz. Menga ham zarur deyapman-ku. Faqat u yog'iga kirmayman. O'zing kirib chiqa qo. Yur, hech bo'lmasa ko'rsatib yubor ozgina eshigigacha. Yur. Ama morgga kirishim qoluvdi endi. Alo. Alo. Ha, Odil, yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. Nima gap, xo'sh? Men ana u qizni topdim. Yaxshi-ku, qayerdan topding? Topdim-da, qo'yavergan. Tez eski Toshmiga yetib kel. Voy, nima bola, u qiz balinsada ekanmi? Ha, balinsada ekan. Yaxshi ekan ahvoli, nima qibdi o'zi, bildingmi? Ahvoli deysanmi? Uni morgdan topdim. O'zim ahvolim yomon bo'lib yotibdi. Morgdan? Rostdan o'sha qizmi? Ha, ko'rdim, o'sha qiz. Voy. O'lib qoptimi? Ha, ancha hidlanib turib qolgan. Bo'la qo, kel o'rtoq. Bo'ldi, hozir boraman. Oh.
Alo, assalomu alaykum G'ulomjon aka. Qattasan. Ah, ko'chadaman. Endi mashinamni moykaga olib ketyotdim. Menga hoziroq dori kerak. Dori? Oh. Tezroq topib olib kel. G'ulomjon aka, hozir qattan topaman sizga. Muammo bo'lib turibdi-yu, hozir tekshir bo'lib yotibdi hamma yo. Topib kel. Tanishimni ham nomeri o'chu. O'zingiz u bekimdan so'rab, surishtirib qo'ya qoling. Bilmayman, yer tagidan bo'lsa ham topib kel. Mazam bo'lmayapti. G'ulomjon aka. Hozir unda mashinamni moyka qilib, 1 soat, 2 soatda moykadan chiqib harakat qilib o'taman, xo'pmi? Topolsam agar. Qanaqa moyka? Taksida bo'lsa ham yetib kel. G'ulomjon aka, aytyapman-ku sizga. Tushundingmi? Hozir hamma yoqda tekshir, u narsani topish qiyin. Yarim soatda shu yerda bo'l, bo'lmasa o'lib qolaman. Bilmayman, qayerdan topasan, lekin nima qilib bo'lsa ham topib kel. O'lib qolaman. Xo'p, bo'ladi G'ulomjon aka. Xo'p, hozir qarab qidirib topib boraman. Ozgina sabr qilib turing. Bo'l, tezlash. Besabr. Lomka tutish boshlanibdi-de. Ha, bu yaxshilikka. Bundan battar bo'lasan hali. Ozgina qoldi. Hamma joyim qaqshab ketyapti-ku. Narkoman bo'lib qoldim-mi? Bu iflos menga nimani olib kelib ichiryapti? Xudo, o'zing asra. O'zing yordam ber. Voy, hamma joyim qaqshab ketyapti-ku. Bu qanaqa balo narsa ekan o'zi? Qattanam tatib ko'rdim-a. O'lib qolmasam bo'ldi edi. Havo yetmayapti. Hozir shu paytda ko'nglimga ish sig'armidi. Hech nima qilgim kelmayapti. Xudoim. Ishqilib tezroq kesindi bu Leyla. Qupquruq kemasa bo'ldi. Men senga aytdim shu yerga kirmaylik deb. Hidini qara sasishini. Osh, yomon bo'pti-yu o'rto. Endi nima qilamiz? Dadasiga nima deymiz? Nima deymizmas? Nima deyman degan? U seni tanishing. O'zing ayt, chaqir. Senga ham gapirish oson-da. O'ylayapsanmi, qanday qilib qizingizni o'ldirib ketishdi deb aytaman? Ke o'rto, mendan ko'ra qahring qattiqroq o'z seni. Meni ko'nglim bo'sh. Bunaqa narsalarni ayta olmayman. Ke o'rto, undan ko'ra men chaqirib beraman, sen o'zing sekingina tushuntirasan. Xo'p, odil. Chaqir, tezroq chaqir. Ana yerda bechora o'ligi sasib yotibdi-yu. Hozir. Tezroq borib ko'msin. Bechorani ruhi ham yurgandir, sarson bo'lib. Voy. Bekor kirdim-da. Tushimga kirib chiqmasa bo'ldi hali. Alo. Alo, Asad aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ha, Odil yaxshimisan? Ha, yaxshimisiz aka. Yaxshi, o'zing yaxshimisan? Rahmat. Xo'sh, biror bir yangilik bormi? Yangilik bor aka, yangilik bor. Unaqa bo'lsa tezroq gapira qo, nima bo'ldi? Topdilaringmi? Toshkentdamisiz? Ha, Toshkentdaman. Odil. Aka, shundoq, eski Toshmiga keling. Eski Toshmiga? Aha, biz shu yerdamiz aka. Qizim ham o'sha yerdami? Qizingiz ham shu yerda. Xavotir olmang. Bu eski Toshmida bo'lsa, qizimning o'zi ahvoli yaxshimi? Tinchlikmi, ish qilib? Aka, kelganingizdan keyin gaplashaylik qolganini.
Nimaga tinchlik o'zi? Nima aytmayapsan? Meni bunaqa xavotirga qo'ymagin. Aka, keling, gaplashamiz. Xo'p. Xo'p, hozir boraman. Xo'p. Kelaman deyaptilar. Faqat qara, lekin o'zing gapirasan, tushundingmi? Voy. Xo'p, odil bo'ldi, kesin, ketdik. O'tiramiz ana u yerda. Shohru bolam, endi nima qilmoqchisan? Nimani nima qilishim kerak, oyi? Oradan shuncha vaqt o'tdi. 3 yil o'tdi-ya, 3 yil. 3 yil ham kichkina muddat emas. Nima qilasan? Mashinaqa tug'ilmaydigan xotin bilan yashab yuraverasanmi? Shartta javobini ber. Nima deganingiz oyi bu? Nima deganim? To'g'risini aytayapman. Oradan shuncha vaqt o'tdi-yu, axir tug'mayapti-yu xotining. Mani ham navarali bo'g'im keladi. O'ynatib yurgim keladi. To'rtta xotinni orasiga aralasha olmay qoldim. Ana qo'shni beshik to'y qildi. Voy, yuzimga aytmasayam-chi, ketimdan gapiradi axir. Uyalaman men. Mani ham o'zimga yarasha orzu havaslarim bor. Navaralarimni katta qilgim keladi, o'ynatgim keladi. Ular bilan birga yurgim keladi. Qo'llaridan yetaklab. Voy, o'zing xolamisanmi, bolam? Yuraverasanmi shunaqa qilib? Xolayman, oyi mana. Siz qanaqa xohlasiz, men ham shunchalik xohlayman, oyi. Faqat azgina sabr qilinglik. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Mana doktorga boryapmiz, lecheniya olyapmiz. Yaqinda yengillik bo'ladi deyapti doktorlar ham. Mana yaqinda ham aytdi, azgina sabr qilinglar, yengillik bo'ladi deyapti. Menga qara. O'sha doktorlaringchi gapiraveradi. Ularning hammasini dardi pul olish. Sani musibatingdan foydalanib, pul ishlayapti ular, bilib qo'ygin. Senga o'xshagan ahmoqlardan. 3 yildan beri bitta gap, shu bitta plastinka aylanadi-ya. Voy, yaxshi bo'lib qolar, yaxshi bo'lib qolar. Doktor u dedi, doktor bu dedi. Menga qara. Yig'ishtir shartta javobini ber. Nima til qilsa ular joying bormi? Qilib bergan bo'lsa, mana shu uy joyi qilib berdi, mashinalarni qilib berdi. Mayli. Ular hamchi bekorga qilib bermagan. Mash qizinichi, mashnaqa tug'masligini bilgan ular. Oldindan bilgan ular buni tug'masligini. Oyi, sekinroq gapiring, iltimos, oyi. Hozir keliningiz eshitib qoladi. Nima qildi? Eshitsa eshitursin, menga nima? Torsidi. O'zichi, mash xotiningni onasi hamchi rosa pismiq. Boshida yoqtirmagandim men. Pismiqlar bular hammasi. Shunda ko'rib yoqtirmagandim ularni. Ey, menga qara. Onasini ko'rib, qizini olgin degan gap bor. Ular shuncha narsa qilib berib, bekordan bekorga indamay yurmagan bolam. Qizini boshidan bilgan. Bo'lmasa-chi, uy-joylar, mashina, hamma narsani bekordan bekorga qilib berdi deb o'ylaysanmi? Bekorga bular ko'zini yummagan. Oyi, iltimos, bo'ldi qiling. Bo'ldi qilmayman. Bo'ldi qilmayman. Yig'ishtir, tamam. Ha, gapim yoqmadimi? Shunaqa to'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi degan gap bor. Shodi? Qayerga ketyapsan? Tinchlikmi? Menga qara. Qo'lingizni torting. Bo'ldi, men ketaman. Agar men nosog'lom, tug'mas kelin bo'lsam, ana, boshqasini olinglar. Hamma gapingizni eshitdim men. Bo'ldi, ketaman. Menga qara, esing joyidamisan? Oyi! Oyi, keliningiz ketyapti. Shodi!
Shodiq. O to'xtagin, gapimni eshitgin. O menga qaragin, to'xta gapimni eshitgin. Shodiq, sen noto'g'ri eshitding. Bu yerda sen o'ylagan narsa yo'q. Biz umuman boshqa narsa haqida gaplashayotgandik. Sen noto'g'ri tushunyapsan. Yur uyga kir, hammasini o'zim senga tushuntirib beraman. Ber sumkalaringni. Nimani hammasini tushuntirib beraman, yur. Men hammasini to'g'ri tushunib bo'ldim. Yur, yur, yur. Qoching. Deyman, Shohruh aka. Shodiy, shunaqa qilmagin. Bilasan-ku, men seni qanchalik yaxshi ko'rishimni. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Yo nima, men senga ketdimmi, seni haydadimmi? Yur, uyga kiraylik, yur. Qoching, oling qo'lingizni. Oyimdan ham xafa bo'lmagin. Endi oyimi yoshlari katta. Jahl ustida bilmasdan gapirib yorgan bo'lishlari ham mumkin. E'tibor bermagin, jahling chiqmasin. Meni jahlim chiqmadi, Shohruh aka. Hech kimdan jahlim chiqmadi. To'g'risi, odamlarni gap so'zidan, hammasidan charchadim. Agar Shohruh aka meni deb farzandli bo'la olmayotgan bo'lsangiz, uylaning. Farzandli bo'ling. Shunda oyjonim xursand bo'ladilar. Mayli. Ey Shodi, o to'xtagin. O'zing tushuntirasan, xo'p? Qara, men gapira olmayman. Ha, Odil. Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Nima gap? Bo'ldimi, topildimi? Qani? Qani o'zi qayerda ekan, men kiray, ko'rib chiqay. Amaki, o'zi bosing, hozir. Xo'sh, o'zing tushuntir. Amaki, qizingizni topdik. Faqat. Voy, chenamizni gapirsang-chi? Nima bo'ldi? Qani o'zi? Amaki. Faqat o'zingizni bosib oling. O'zingizni qo'yib yuboring. Xo'p, gapir, gapir. Qizingizni topdik. Faqat jonsiz tanasini topdik. Nima? Nima deyapti buning? Voy, nima deyapsan? Odil, gapir, nima deyapti buning? Hozir. Amaki. Azat aka, iltimos, o'zingizni qo'lga oling. Nima deyapsan? Ey xudoyim. Bandalik ekan. Jiyanni berib qo'ydik. Ey xudo. Qaysi gunohlarim uchun? Nima qilib qo'ydim bolamni? Ey xudoyim. Otalik qara, dalda bermaysanmi? Amaki. Amaki, turing. Amaki, keling. Turing. Mana bu yoqqa o'tirib oling. Keling, keling. Keling, amaki. O'tiring, o'tiring. Amaki, iltimos. O'zingizni qo'lga oling. Ey Allohim. Qanday qilib? Nima gunoh qildim? Qani? Qani o'sha jonsiz jasadni bo'lsa ham bir ko'ray. Gapir. Nahotki qizimga bir oq libos kiydirmasam o'tib ketsam. Qani bir ko'rsat. Asad aka, qizingiz morgda. Hozir kirib ko'rib chiqdik. O'zingiz bosib oling. Hozir kirib chiqamiz. Uyumga qanday yuz bilan kirib boraman? Onasiga nima deyman? Qizim,
nega tashlab ketdi? Voy bola. Asad aka bo'ldi. Bo'ldi, yig'lamagan aka. Endi qanday yashayman? Çınıldıkka kirmey tuprak kuçken bolam, ruhu osmon samolarga uçken bolam, yuragimni teşip ötüp derdu nağlam. Sen ketkendin, endi men ham ketdim bolam. Ağır eken bu dünyada farzan dağı, dadlar saldım sen tabutta yatken çağı. Meni g'amga ko'mib qo'ygan jigar poram, sen ketganding, endi men ham ketdim bolam. Tatimadi o'ynaganim, na kulganim, o'zim bildim holim xarob ne bo'lganim. Yig'layverib ado bo'ldi ko'zda jalam, sen ketgandin, endi men ham ketdim bolam. Nega o'lim meni emas, seni oldi? Qalbim ichra chuqur bitmas yara qoldi. Qismat zarbi oqartirib sochda tog'dam, sen ketgandin, endi men ham ketdim bolam. Ey Leyla, menga nima olib kelding o'zi? Voy, ha, yoqmadimi? Nima olib kelishim kutuvdingiz? Umuman hech narsa sezganim yo'q-ku. Faqat shu ozgina og'riq qoldi. Lekin bir gram kayib qilganim yo'q, ishon. Oy. Ey. Nima balo ko'chadan un olib keldingmi magazindan? Oy. Bu nima deganingiz? Bilasizmi, men buni qayoqlarda yurak hovuchlab topib keldim. Buni topguncha o'zi bo'lgani yo'q, o'limjon aka. Endi gapirayotgan gapingizni qarang. Ham xizmat, ham tuhmat ekanmi endi? Tavba qildim-e. Ha, aytgancha, keyingi safarchi o'zingiz qattan topsangiz top oling. Menga aytib o'tirmang. Sizga bunaqa narsa topib bermayman endi. O'zi men ahmoqman, hayotimni xavfga qo'yib, sizga shunaqa narsalar ko'tarib keladigan. Ey. Aljirama. Bor gapni gapiryapman. Rostdan ham hech narsa bo'lmayapti. Oldinlari bilasan o'zing, uchardim. Hozir uchish tugul, qo'zg'ala olmayapman. Menimcha, G'ulom aka, siz dozasini ozgina oshirishingiz kerak. Chunki organizmingiz o'rganib qoldi har kuni ko'rib. Shunga o'zingiz har kuni ozginadan qo'shib-qo'shib tursangiz, menimcha yaxshi bo'ladi, xohlagan mazingizni olasiz. Bu shunaqa narsa, o'ziga o'rgatib qo'yadi. Dozasini oshirmagunizcha hech narsa mana his qilmay o'tiraverasiz. Oy. Keyingi safar ertangisiga pulni ko'proq bersangiz, ko'proq kelib beraman. Dozasini oshirib ko'rasiz, xo'pmi? Menga unaqa tuhmat qilgandan ko'ra. Bo'pti, men tashqariga chiqib chakib turaman, tezroq tush. Ha,
Xos tushaman. Tezroq bo'l. Sen hali shoshmay tur. Men seni hali shunaqa kunlarga olib kelaman. Oxiri uyingni bor budingni sotasan. Kayf qila olmayapmanmish. Rahmat degin. Mana shu kayf hali seni o'ldiradi. G'ulomjon aka. Tutatib o'tiribsizmi? Ha, g'ulom aka. Toychog'imni ko'rdingizmi? Mana. Ah. Qarang, chiroylimi? 712 nomerlari bor. Kimnikini haydab kelding? Oy, qiziqsiz-a? O'zimniki, olib berdingiz-u o'zingiz. O'zingiz olib berganingizni o'zingiz eslolmaysizmi endi, g'ulomjon aka? Mayli, baraka toping. Voy. Men senga qachon mashina olib beribman o'zi? Pulsiz yurgan bo'lsam. Ana ukini o'zingiz. Klikdan tashab berdingiz, to'lov qilib olgin deb. Keyin borib to'lov qilib oldim, g'ulom aka. Nimasi yomon? Hozir eslolmadim deb aynib qolib, olib qo'ymaysizmi shu qilib? O'zi endi mashinaga erishganimda? Yo'g'e, unaqa odam emasman. Hech qachon gapirgan gapimdan orqaga qaytmayman. Ha. O'shanchun g'ulom sahiy deyishadi-da siz. Sahiyligingizga shubham yo'q. Rahmat. G'ulomjon aka, yana nima va'da berganingiz esingizdami? Shahar markazidan o'rtadan 3 xonali yoki 4 xonali eng so'nggi remontdagi kvartira. Yevro remont bo'lish kerak, g'ulomjon aka. Yashaganga yarasha massa qilib yashash kerak kirib olib. Xo'sh, mashina bo'ldi. Endi dom olamiz. Bo'ladi. Faqat bir 10-15 yildan keyin xabar olsang, xudo xolasa bo'lib qoladi. Oldin bitta narsani hazm qilib tur. Keyin ikkinchisini gaplashamiz. Voy, g'ulom boy. Hazillashasiz-e? Nima mashina yeydigan narsamidi hazm qilaman. Bitta uy nima bo'pti sizga, g'ulom boy? Bir kunda topadigan pulingiz. Hech narsa emas. Olamiz hali qarab turing. Mayli. Bir gap bo'lar. Yaxshi bo'pti. Alfons Kyodan? Biratola qutiladigan bo'lmiz. U yalanga yola jahatidan oshibdi o'zi. Shuncha gapni eshitib indamay turdingmi? Shartta oldiga kirib gapirmadingmi? Yuziga gapirib tashlash kerak edi. Toba qildim. Uyatsizlar. Ey. Shu tilda ozgina suyak bo'lganda yaxshi bo'lardi. Suyaksizlik uchun qizingga gapirayotgan gaplaringni qara. Bosti-bosti qilish o'rniga gizgizlayapsanmi? O'zimni bosa-bosa shuncha yil o'tkizdim. 3 yil ham o'tdi mana. O'zingni bos deganingizga. O'sha payt to'ydan keyin uysiz qoldik, pulga tushib qoldik deganda uy-joy ham qilib berdingiz. Mashinamga yo'q deganda mashinagacha qilib berdingiz. Yana kamiga oldingizga olib ishlayam qilib qo'yibsiz. Uyatsizlar. O'zi boshidan yoqmagan edi o'zi bular menga. O'sha paytda o'zida yo'q qilish kerak edi bularni. Ha, yasha. Nimaga boshidan yoqmagan bo'lsa, nimaga 3 yildan keyin gapiryapsan? O'zingiz-ku qizimni ko'yniga qarayman deb. Mana ko'yniga qaray, nima qildingiz? Bu yalanga yola o'zini joyini bilmay qopti. Men hali bilani joyiga qo'yib qo'yaman. Yo'g'e. Menga qara qizim.
bo'ldi. Bir kun ham yashamaysan. Ajrashasan. Yo'q, oy. Nimalar deyapsiz? Men turmushga chiqqan bo'lsam, ajrashish uchun turmushga chiqmaganman-ku. Men ajrashmayman hech kim bilan. Hey. Sal og'irroq bo'l. Nimaga loyihalangan suvni battar loyihalatyapsan? Qo'lingdan kelsa tinitgin. Qo'lingdan kelmasa loyihalatmagin battar. Sal og'irroq bo'lib turinglar. Men kuyovni o'zi bilan yaxshilab gaplashaychi, qani? Gap qayoqqa qarab ketyapti? Kuyovingiz bilan gaplashsangiz, yaxshilab gaplashib qo'ying. Qizimni hadib davolatishga boravermasdan, o'g'lini ham olib borib lichenga qilsin. Qizim tug'mas deydi. O'zi hali hamma ayib o'zida bo'lsa kerak, o'g'lida ulani. Yalanga yola. Shoshmay tursin, meni suvunimga hali kir yuvmabdi. Xonimchin o'g'li. Hoy, Dilnoza. Labi oyjon, bugun kechqurungi osh qilamiz. Sevara pez o'zi qiladi oshni. Sabzi piyozlarni hammasini to'g'rab tayyorlab qo'ying, xo'pmi? O'zingiz eplab qila olmasangiz kerak baribir. Sevara o'zi damlaydi. Yo'q, shart emas. O'zim qilib qo'yaman oyjon. Ha, endi siz qanaqa damlardingiz? Bilaman, bilaman deb, osh qilaman deb yana shovla qilib qo'ymang. Halichi, qozon tovoni sizga topshirishga hali ancha bor ekan. Ha. O'rganing, keyin qilasiz. Mana Sevarani o'zi qiladi. Xo'p oyjon. Boplisan o'zi qiladi. Ha, o'zim qilaman oyi. Qizim. Oyi, bu nizam anoningizga o'xshagan ekanmi? Ha, voy. Peshonam qursin. Undan battar ekan. Ay, peshona bitta bo'ladi deb bekorga aytishmas ekan. Men o'ylovdimki, bu kelin keldi, endi mazza qilib dam olaman, hamma ish qo'limdan oladi deb o'ylasam, qatta hali o'qishiga ketadi, hali ishiga ketadi. Ay, yana kamigacha meditsinada o'qiydi. Ha, ularda pensiyaga chiqquncha o'qiydi-ku. O'qish, o'qish. Ay, hech o'qishi tugamaydi buni. Toba. Ay, shuncha uydagi ishlarni kim qiladi deb o'ylamaydi ham, xayoliga ham keltirmaydi. Peshonam qursin. Endi ko'rdingiz oyi. Akam shunga uylanaman, voy dod deb turib oldilar-ku. Ha, nimasini aytasan? Bo'lmasa bizaga zarilmidi, shuni olib. Ha, o'laman sattor, shundan boshqaga uylanmayman deb turib oldi-yu Qaysar aking. Ha, bu hamchi o'qildi, bu qildi, amallab tiyib oldi-da akinga. Pismiq. Akini o'zi ham ertalabdan kechgacha ko'chada. Vohli ketadi, kechqurun keladi. Bizga buni tashlab ketdi. Ha. Endi mana o'tiribman unga o'ralashib, enaga bo'lib. Uni o'rgatib, buni o'rgatib. Endi choyi. Ha. Hech bo'lmasa Nodirga o'zimiz yaxshisini topib berishimiz kerak. Ha. Yana mamunga o'xshagan boshni aylantirib qo'ymasin buni. Ha. Bechara Nodir. Ha. Ish qilib yaxshisi uchrasinda endi. O'zan undan zo'rg'a qutildik. Nima edi oti? Zaytunamidi? O'sha zaytuna paytuni yo'q bo'lib ketsin-e. Qutilganimiz rost bo'lsin o'shanda. Voy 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 voy. Toba. Hozirgi qizlarga nima bo'lgan-a? Yopishib olishadi-ya bolalarga. Insof bersin qizim, hammasiga ham insof bersin. Nodirga yaxshisini o'zimiz qidirib topamiz. Bunaqalari bo'lmaydi. Ha, o'rto, bo'ladigan ish. Ha, yaxshi. Kim bu? Tanishingmasmi? Yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Qalaysiz? Assalomu alaykum assalom. Sizlar akmalni qidirib yurmidingizlar? Ha. Biz qidiryapmiz. Siz kim bo'lasiz? Ha, Akmal. Meni yaqin akaxonim o'g'li bo'ladi. Akaxonni o'zlari jo'natgan edilar.
Tushunarli. Tinchlikmi Akmal bilan qanaqa muammolar bor? Nimadir ish qilib qo'yganmi? Qidirib yurgan ekansizlar. Ha, muammo bor. O'zing indamadimi? Yo'q. Shuning uchun o'zingizdan eshitish uchun keldik. Xullas Akmalinglar bilmadim, qanaqa bola yaqinim deyapsizlar. Sal noto'g'ri ish qilib qo'ygan. Chotta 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 chot